Kim o dedi geldi? Birinchi o'yindan keladigan bo'lsak, muhim g'alaba qozona oldik. O'sha 3 ochko kerak edi bizga. Qirg'iziston keladigan bo'lsa, yaxshi tayyorgarlik ko'ryapmiz, xudo xolasa. Xalqimiz xursand qiladigan o'yinni g'alaba qozonamiz. Endi o'rganib chiqyapmiz Qirg'izistonni, xudo xolasa. O'sha murabbiyimiz o'sha har tomonda bizga nazariy tomondan ham o'z nimasini berib boradi. Yaxshi tayyorgarlik ko'rib, o'sha yaxshi o'yin ko'rsatib yopamizda, kuchli kuchli tomonni o'rganib. Raqibni hozir o'rganish davom etyapmiz, xudo xolasa shu o'yinga maksimal harakat qilamiz, o'sha kuchli tomonlarni yopishga, kuchsiz tomonlarni foydalanishga. Jismoniy holatimiz endi xudo xolasa Qirg'iziston bilan o'yingacha yaxshilash harakat qilamiz. Ozgina vaqt bor, shundan foydalanib. Bizda o'sha Turkmaniston bilan o'ynagandik, o'sha Suniy maydonda. Xudo xolasa bizga maydonni qiziq yo'q, g'alaba qozonamiz. Rahmat bo'ldi. Rahmat. Endi aro tug'i mana ham savolim bor deng. Zana bog'chi savolimiz bor. Ertaga bugun qo'ying. Hamma narsa. Tarjima qil. Okay.
mazali deb o'ylaysizmi? Baqillar chiqdi. Синина. И вернуться, давай. Меняешь, меняешь просто. Лево, право, лево, право. Меняешь. Давай. Давайте так, другая нога. Окей? Назад, чуть-чуть вправо, чуть-чуть влево. Окей? Так, правая нога, потом левая нога, давай. Так, давай, одна нога, другая нога, спина равна. Давай. Начинаємо. Сюда. Комбінація. Так, так. Період, період. Кротке, чок-чок. Давай. Поїхали. Манекен, стойка, синіна, крот. Єч. Окей. Давай сюда. Кротке, кротке. Большоя, большоя. Сейчас эта карта нам не нужна. Сейчас один.